Alaykum do'stlar, sizlar bilan Ghost 2014. Bugungi videomizda Galaktika 7 bilan Minecraft o'ynab survival qilishga harakat qilamiz. Unda Galaktika 7 boshla. Xo'sh, mana boshlab oldi. Sizlar bilan ham bugun bitta men emas. Hozir do'stim ham kiradi. Onun kanaliga Host 2014. Давай, let's go. Negadir o'yinda muammo bo'lib qoldi. E'tibor qilmaymiz, yana boshidan kiraveramiz. Qani unda? Birinchi taxta cho'p bo'lamiz. O'zi ozgina o'ynadim, boshida bir qanaqa bo'larkan deb. Endi Laps ketmoqda. Free o'rganib qolganimga endi buni ham o'ynab ko'ramiz. Давай. U mana kartaga ham kirib oldi. Xo'sh. Ha do'stlar, men shunaqa nastroykada o'ynayman. E'tibor qilmaysizlar. Mana qaranglar, qo'lim qayergacha yetadi meni. Oh, Galaktik уже daraxt chopishni boshlabdi. Bilmam. Mayli. Qochib tur, men ham daraxt chopay Galaktika. Men beraman. Давай ber. Qaytmasin. To'xta, men nastroykani to'g'rilab olay. Xo'sh, mana endi menimcha normalniy bo'ldi. Давай, biz birinchi bolta yasab olishimiz kerak. Bolta, keyin kirka. Bolta chopish uchun tezroq chopib olamiz. Menimcha savanna biyomiga suraveramiz u. To'g'ri. Aytgancha Gohot 2014 kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, Galaktikaga ham obuna bo'linglar. Xo'sh. Katta video endi qo'yishni boshlayman men ham. Free Fire'dan katta video qo'yishni boshlayman ko'proq, lekin Minecraftdan bo'lsa ham. Chunki biz Free Fire'chimiz-ku. Da, oshnam iltimos qilgani uchun men ham bir Minecraft o'ynay dedim. Xuddi shunday. Xo'sh do'stlar, уже biz toshga yetib keldik. Tosh qayerda bo'ladi? Pastda bo'ladi, qayerda bo'lardi? Mana men qazyapman-ku, o'sha yoqqa kelib qazi sen ham. Galaktika. Nima pastda? O, mana biz ham tosh topdik. Ha, keyin Galaktika 7ning ikkinchi kanali ham bor. Unga ham o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. O'zi bizni format. Ha, o'zi bizni formax. Galaktika ham shu oygacha 50 ta bo'lishi kerak. Men masalan 50 ta bo'ldim, hammalaringga rahmat. Galaktika ham 50 ta bo'lishi kerak shu oygacha. U ham men bilan shunaqa videolar chiqaryapti. Xullas obuna bo'lamiz. Galaktika qayerga ketding? Savannadaman. Savannada Ha, qaytib yer kel. ostiga kirdim. Ha, bu yoqqa qaytib kel keyin. Ba'zi Aytgancha ma'lumot yozgandim men. Nima deydi? Ko'mir bor joyda temir ham bo'lar ekan. Temir topdingmi? Yo'q. Menda ikkita qo'yda juni bor. Cho'l, cho'l. Cho'lga boraylik. Kel, bo'lmasam narsalar yig'ishtiraylik ba'dan. Hozir boraylik. E'tibor qilmaymiz do'stlar, bu narsa tasodifiy bo'ldi. Meni aybim emas bu yerda. Nima bo'ldi? Hech narsa. Nimaga hamma hayvonlar bolasi faqat? Yana mol bor-ku onasi. Jun, jun, jun. Ha, men o'ldiraversam divan yasashga jun yetadi. Qochib tur. Qochib tur, o'zim o'ldiraman. Ha, bo'ldi, o'zim o'ldiraman. Molni ham o'zim o'ldiraman. Zo'r. Ovqat uchun. Tovuqni o'zing o'ldirasan, galaktika. Kechirasan. Tak, yur, ana bu yerda narsalar bor. Hozir daraxt chopay men mana yerdan. Borsang, ana yerda pechka bilan crafting table o'sha yoqda turibdi. Olma anchagina qorni to'g'izdi. Bizda 3 ta molni go'shti bor. Ketdik cho'lga. To'xta, ana yerda yana mol bor ekan, men o'ldiray. Cho'lda quyon bo'ladi, quyon ko'proq. Cho'chqa ham bor ekan, kel, cho'chqa. Yo'q. Yo'q. Hozir o'ldirib olay moblarni. Lol. Crafting table olib ketding galaktika. Qayerdasan? Voy, Cho'lga qarab ketdim. Cho'lga, undan ko'ra savannaga ketsak bo'lmaydimi? Yo'q, cho'l. Qaysi tarafga? Yana, ey. Ha, ko'rdim. Ha. Iya, mening telefonim. Ana shu tog' tarafga kelaverasan. To'xtanglar, zapis ketmoqda. Tog' tarafga? Davay, yugurmaslik kerak iloji boricha. Qishloq topdim. Qishloq, to'xta, to'xta, birga boramiz. U yerda bizga ancha. Yugur, jonim bor. Ovqat, birinchi bo'lib hamma ovqatni ol. Hamma qishloqi bo'ldi, bizda ovqatdan muammo yo'q. Birinchi ovqatlarni ol, keyin qolgan narsalar o'maramiz. Birinchi ovqatlarni birinchi. Chunki bizga o'sha ovqat kerak. Men qornim rosa ham ochib ketdi. Qoch, qoch. Qoch. Otam, o'g'ri. O'g'ri. Kim o'g'ri? Qishloqi. Nimaga? Rediskani olib qo'ydi. A, u rediskani o'zi o'stirgan-ku. Yo'q, buni yo'q. Bu, mol, qoch. O'g'il, meni. Shu qishloqda yashaymizmi? Pechkalar qo'y shu atrofga. Mana qo'yaman. Temirchini uyi yo'qmikan ba'da? Bilaman. Temirchini uyi yo'q ekan, afsus. Mana men uy tanladim. Men ham o'zim uy tanladim. Yo'q, bitta uyda yashayveramiz. Mana zo'rda, hamma tarafdan qaraydi. Davay bu bloklar olay bo'lmasam men. Qornim ochdi. Qorning ochdi? Meni och qolganimni ko'rsang. Pechkani qo'y, menda 4 ta molni go'shti bor, pishirish kerak. Ovqatlar to'liq olmagansan-ku. Golem yo'q ekan. Nimaga? Ha, temirni olardik-da. Rediska. Rediskani yesa bo'ladi. Ol. Menga ham ber. Och. Men bog'im. Quyon, o'ldir. Qani, o'zing o'ldir. Men daladan ekinlar olaman. Maydasi ekan. Ber, men olyapman. Qaysi uyga yashaymiz? Yana ikki etajli o'chadi. Menga sразу ovqat kerak. Crafting uch uyga qo'ydingmi? Qani, qaysi men ko'rmayapman. Qaysi uyda sandiq bor? Sandiq bu yerda yo'q, cho'llik. Bu yerdan ketamiz. Avval ozgina yashab, keyin ketamiz. Mana eshik ochiq uymi? Ha, toshi bor. Ha? Tepa etajga qara. Ikki qavat. Ha, uni qasrda deyapsanmi? Ha, bu yoqqa tor joyga yasha olarmi? Ha, vaqtinchalik ketaveradi. Pechka bor. Qani? A, tepaga qo'yibsan. Tez-tez ol. Qishloqlarda yomon ko'raman. Oh, qornim to'ydi. Endi pechkaga ovqatni qo'yamiz. Daraxtga aylantirish kerak. Bizda bitta divan bor. Fakir ovo hamma joyda fakir. Fakir bizga kerak bo'ladi. Bizda bir stak taxta bor. Yana bitta bo'ladi. Nima? Divan. Al yasaki. Hozir men ular olay. Divanlarni tomga qo'yamiz. Bo'lmasa sig'maydi. Yana bitta jum kerak. Yana bitta jum? Menda yo'q. Bitta dona alaman. Bitta jum. Qara, bo'ldi. Fakir, fakir, okey. Mana bu po'q bormi bu yoqda? Qorning ochmi? Bular tushib ketdi. Sandiq yasaymi yo ketamiz baribir? Yo'q, sandiq yasaymiz. Tamam. Hozir taxta. Tashqarida zombilar bor ekan. Divan, divan yasadim. Yasadingmi? Ha. Men ham yasadim. Men tepaga yotaman. Men tepaga qo'yib bo'ldim. Sen pastga yot. Yo'q. Yonimga yot bo'lmasa. Yo'q, yotdim. Sen ham yot. To'xta hozir. Tur, zombilar o'ldirar ulardan narsalar. Bo'lmasa sen yo'q, men o'ldirib kelaman. Yo'q. Zo'r ketadi. Qishloqlar uyi. Bizga bular kerak bo'ladi. Quyon yuribdi tashqarida. Zombi, zombini bizni uyga yaqin kelyapti vaqtga. Yana qaysi biring? Voy, yana zombi. Okey.